Men yaqinda chiqsam qo'shnilarimiz velik olib kelishdi, yangi velosiped o'g'liga. Yangi velosiped sovg'a qilishdi. Sabab bu 3-chi sinfni a'lo baholar bilan bitirdi. Men 3-chi sinf a'lo baho bilan bitirganimda bitta sovg'a bo'lgan. Buvimnikiga jo'natib yuborishgan 3 oyga. Boshqa sovg'a yo'q edi. Endi anu velosipedni ko'rsangiz ham, haqiqatan zo'r velosipedda havasim keldi, meni ko'rgim keldi. Bu bolaga olib berilayotgan 3-chi velosiped bu. Birinchi haydashni o'rgansin deb 4 oyoqli olib berishdi. Keyin 3ta oyoqli, keyin 2ta oyoqli, yana 2ta yonidagi g'ildiragi bor. Bu hozir 2 oyoqlisi. Hali bola endi 3-chi sinfda. Bizani paytimizda bitta Ural bo'lardi, katta. Oldin ichidan haydirdik, keyin ustidan, keyin sijenadan. Agar gulpul panasidan o'tsangiz, velik o'zi ketayotganga o'xshardi. Chiqisi yo'q, yurimiz mana. 3-chi sinf a'lo baho bilan tugatdi. O'sha bola ham a'lo bahoda tugatgan 3-chi sinfni. Yana velik ko'rsangiz, ana velosiped zo'r, haqiqatan zo'r velosiped. Rulida amortizatorlari bor, orqasida amortizatorlari bor, va o'tiradigan o'rindig'ida amortizatorlari bor. Matizda uncha amortizator yo'q. To'g'risida Matizni orqasi sakrasa sakraydiki, mana velosiped sakramaydi. Lekin narxi ham Matizda. Narxi ham Matizda. Men bir o'ylab qoldim, arendaga olsammi deb. Har oy berib turaman ozgina ozgina. Keyin ko'rsangiz, tormozlari bor anu velosipedni. Oldidagi tormoz alohida, orqadagi tormoz alohida, pastda disklari bor, nimalardir siqadi, xuddi mashina tormoziga o'xshaydi. Mana Uralimi tormozi hali dadam haydaganda buzilib ketgan. Dadam mingan paytda buzilgan. Mana ikkita tormozim bor edi. Birinchisi agar tez ketmayotgan bo'lsam, haydab ketayotgan paytda ikkita oyoq shunday tushiriladi. Ketdi mana shu to'xtaysiz bir kun. Ikkinchi tormoz agar ja tez kelayotgan bo'lsangiz, oyoqni oldi balonga tiqsa bo'ladi. Lekin biroz xavfli, aylan ketib qolish mumkin. Agar lekin aylanmasa, hurmatingiz zo'r, orqasini ko'tardi velikni. Zo'r paytlaydi. Mehrimizni, bor mehrimizni berardik velosipedga. Shunaqa narsalar yopishtirardik, shunaqa magnitofonlari bo'lardi, radiolari bo'lardi. Unaqa radio hozir Matizda yo'q. Ko'rasizlar, men Matiz yomon ko'radigan odamga o'xshayman hozir. Yo, zo'r velosipedlar bo'lardi haqiqatan. Lekin hozirgi velosipedlarda bemalol qizlar bilan uchrashuvga borsa bo'ladi. Ijaraga velosipedlar berishyapti. Sevishganlar borib, ikkalasi ikkita velosiped olib aylanib yuradi. Biz mingan velosipedda uchrashuvga borib bo'lmasdi. Chunki birinchi bo'lib shimni paypoqqa tiqish kerak. Bo'lmasa zanjirga ilinib qoladi. Keyin mana shimni paypoqqa tiqilgan bola bilan qaysi qiz kinoga boradi? Qaysi qiz to'ppa-to'g'ri ramada o'tirishni biladigan qiz? Boshqa narsa yo'q. Ramada o'tirish yoki orqada o'tirish kerak. Orqada o'tirsa ozgina nonni hidi keladi keyin. Chunki non sotardik orqasida. Juda ham zo'r veliklar bor edi. Juda ham zo'r paytlar edi haqiqatan. Lekin hozir bolalarga hamma sharoit yaratib berishgan. Hamma sharoiti bor. Maktabda ham, boshqa joyda ham, darslarda ham. Hozir bolalarni qarang. O'sha boya aytgan bola yana 3-chi sinfda. Nechta kursga boradi, qarang. Ertalab darsga boradi. Undan keyin yana qanaqadir kursga boradi. Undan keyin u yana ingliz tiliga boradi, rus tiliga boradi, musiqaga boradi, boksga boradi. Men 3-chi sinfligimda bitta ishni qilardim. Ko'chada qum o'ynardim. Har kuni qum o'ynardim, yomg'ir yog'sa loy o'ynardim. Bo'ldi.